ikki tarafi zo'r edi-ni. İki tarafı zo'r edi. Mana bu yoqdan qaraganingda tashqi tarafi bunday qaraganingda mana bunday turadi. Bunday qilsang mana O'rtasi erkin. o'rtasi lekin mana bu. Biz to'kilib og'zdan chiqarib qo'ygandan keyin tarajadir. Mana qarayda. Shu o'rtasi bo'ladi. Endi bunday qilib ko'rsataylikmi? Ha? Bunday bo'ladi. Mana bunday bo'ladi. Shunday bo'ladi. Endi manaqa kichkina siniqchalari bo'ladi. Shuni hisobini bu tarafidan qarasang ham zo'r turaveradi. Bu tarafidan qarasang ham zo'r turaveradi. Lekin o'rtasi mana oqib ketdi. Bunaqa holat bo'lganda mashinada nima kasallar bo'ladi? Birinchi o'rinda klapin kuyishiga galovka prikladka kuyishiga sabab bo'lib qoladi. Shunaqa gaplar. Jentramiz yurgizuvdik. Xudo xolasa bitta video olamiz bunga. Kuzatishda davom etib turinglar.